Assalomu alaykum barchaga. Matematika ustozlarimiz uchun 50% ustama beradigan xalqaro jumatning quantitative sectioniga doir video darslarimiz davom etadi. Ushbu video darsimizda biz Jumat O'zbekiston Telegram kanaliga tashlangan harakatga doir bir masalaning yechimini birgalikda batafsil ko'rib chiqar ekanmiz. Bo'lmasa darsimizni boshlasak, birinchi masalaning shartiga yaxshilab tushunib olamiz va unga doir tenglama, ya'ni algoritm qilishga harakat qilib ko'ramiz. Bosqichma-bosqich bo'ladi albatta. Xo'p. Bu masalani birinchi tarjimasini qilib beraman, keyin birgalikda yechim qilar ekanmiz. Alisher picks up his wife from her office every day. Endi bu yerda penni qizilga o'tkazib olaylik. Alisher pick up, bu prepositionda ikki xil ma'nosi bor. Birinchisi terib olmoq ma'nosi, ikkinchisi ya'ni olib ketmoq. Masalan, mashinaga nisbatan olib ketar ekan. Pick up ikki xil ma'noda. Aynan ikki xil emas, 3-4 xil ma'nosi bor. Hozir ikkitasini aytib o'tayapman, esimda qolgan. Pick up terib olmoq, keyin mashinaga nisbatan shu olib ketmoq. Alisher, ya'ni Alisher bu ism, picks up olib ketar ekan. Kimdi? His wife, o'zining xotinini. His wife. Wife degani xotin. Endi qo'polroq tarjima qilsak, o'zini. Xo'p, picks up olib ketmoq. Mashinada. Bu yerdan yangi so'zlarni yozib ketaylik. Xo'p. Olib ketarkan qayerga? From her office. Ya'ni o'sha xotini ofisda ishlarkan, har kuni every day, ya'ni bu har kuni degan. Har kuni. Alisher har kuni o'zining xotinini olib ketarkan ofisiga, uning ofisiga ishga olib borib qo'yarkan. O'zbekchaga tarjima qilsak, office bu office, her bu qiz bolaga nisbatan u deb tarjima qilinadi. Wife xotin, pick up olib ketmoq mashinada. Endi Alisher starts from his home. Demak, Alisher start bu boshlamoq degani, ya'ni from qayerdan? His home, uning uyidan. Ya'ni soat 6 pm da u chiqib ketar ekan. And the ular come back orqasiga qaytarkan, together birgalikda qayerga? At home, uyga. Soat nechida? 9 pm da. Yangi so'zlarni yozamiz. Pick up. Mashinaga nisbatan olib ketmoq bu mashinaga nisbatan deb yozib qo'yamiz. Pick up. Wife degani xotin degan ekan. Wife xotin deb tarjima qilamiz. Turmush o'rtog'i. Endi every day har kuni ishga olib borib qo'yarkan qayerga? From her office, uning ofisiga olib borib qo'yarkan. Alisher starts boshlabdi, ya'ni u soat 6 da chiqib ketar ekan. And they degan ular come back. Futbol o'ynayotganda, masalan, futbolchilarga nisbatan ham ishlatiladi o'yin jarayonida. Masalan, qaysidir komanda yutqazayotgan bo'lsa, 2-0 ga 3 daqiqa ichida 3-4 gol urib yutib ketsa, comeback hosil qildi dedi. Comeback qilib yutib ketdi dedi. Comeback. Bu orqasiga qaytmoq. Orqasiga qaytarkan together birgalikda. Soat 9 da qaytar ekan. Demak, masala sharti bo'yicha xotinni soat 6 da olib chiqib ketar ekan va ishiga tashlar ekan va birgalikda 9 da qaytib kelar ekan. Endi one day bir kuni deb tarjima qilinadi. Bir kun. One day. Alisher left his house. Ya'ni left bu past simple'da bo'lgani uchun tark etmoq ma'nosi bor edi. Ya'ni left bu past simple shakli, tark etmoq. Jo'nab ketmoq. Ikkinchi ma'nosi jo'nab
Gitmo. U cüneb gitibdi, tərk etibdi, təyirdi his house, uzunim üyünü. At the usual time. At the usual time. Odatdagi vaqtda. Odatdagi vaqtda. Har gün neçede çıkıp gitse, xuddi shu usual time, odatdagi vaqtda. Har gün saat 6'da çıkıp gitken. Ve bu yerda ham Alisher left his house at the usual time. Odatdagi vaqtda çıkıp gitken. And the same time. O'sha vaqtni o'zida. At the same time. The same degan bir xil. O'sha vaqtni o'zida. Uning xotini, his wife, started walking back home. Ya'ni walking back. Orqasiga o'zi walk degani. Piyoda yurmoq ma'nosi bor. Piyoda. Yurmoq. Endi xotini ishdan chiqqan o'sha paytda bu Alisher odatdagi vaqtda uyini his house ya'ni uyini left tark etgan va at the same time o'sha vaqtda uning xotini start walking ya'ni harakatlanishni boshlab start degani boshlamoq degani bilamiz. Start. Boshlamoq degani bilamiz. Endi ikkalasi bir vaqtda boshlagan faqat xotini his wife started walking back home. Uyga back degan ortga qaytmoq. Zo'r back xato yozdim, back. Ortga qaytmoq. Faqat uning xotini piyoda qaytgan ekan. Alisher mashinada boryapti. At the same time o'sha vaqtda uning xotini started walking back home. Ya'ni walking back uyga piyoda qaytmoq. Home degan uy bilamiz. Endi İkkalasi bir-biriga o'zi ketyapti. Bir vaqtda bu chiqqan, o'sha chiqqan payt xotini ham uyga qarab yurgan. Alisher picked up, ya'ni xotinini o'zi olibdi. Masalan, ikkalasi uchrashgandan keyin pick up yana mindirib oladi. Endi gapni qolganini o'qiymiz. His wife o'zining umr yo'ldoshini on the way degani yo'lda degani. On the way degani bu yo'lda. Yo'lda deb tarjima qilar. Qayerda? On the way yo'lda. And return yani return ortiga qaytmoq. Ortiga qaytmoq. Ortiga qaytibdi. Qayerga? Return home yani ko'pincha home bilan keladi. Uyga qaytmoq. Uyga qaytmoq. Xotinni yo'lda olgan va return home uyga qaytgan. Endi 13 minutes earlier than usual. Odatdagi vaqtdan the usual, ya'ni odatdagi than usual, odatdagi vaqtdan earlier degani ertaroq. Ertaroq. Ertaroq deb ta'rif qilinadi. Chunki nima sababdan Alisher uydan chiqqan soat 6 da, xotini ham chiqqan va ikkalasi bir-biriga qarama-qarshi yurgan uchun albatta xotini u borguncha uchrashguncha ozgina masofa bosib o'tadi va olgandan keyin qaytganda albatta ertaroq qaytadi chunki ma'lum bir masofani xotini ham bosib qo'ygan. Har safar ishidan olib qaytgan 3 soatda endi sal shundan kamroq bo'lgan 2,5 soat bo'lyapti. Ya'ni odatdagi vaqtdan earlier than time usual. Odatdagi vaqtdan 30 minut ertaroq. Earlier degan ertaroq. Endi oxirda so'rayapti. Find the speed. Find degani topmoq. Find topmoq bilamiz. The speed degani tezlik. Tezlik. Find the speed at which qaysiki? Qaysiki his wife uning xotini walk piyoda yurgan. If the speed of Alisher's car, ya'ni Alisherning mashinasining tezligi, if the speed of the car, if agar the speed of Alisher mashinasining tezligi soatiga 60 km bo'lsa, uning xotinining tezligini toping deyapti. Umr yo'ldoshining tezligini toping deyapti bizga. Mana find the speed at which his wife uning xotinining tezligini toping agar Alisherning mashinasining tezligi 60 km soatiga bo'lsa ekan. Bo'ldi, masalaning sharti shu. Endi yetishga harakat qilib ko'ramiz. Menimcha maydalab tushuntirdim. Tushunarli bo'ldi deb o'ylayman. Darsimiz 9-mi bo'pti. Mayli. Dars cho'zilishi mumkin chunki hammasini har bitta detalni har bitta so'zga maydalab yondashaman. Yaxshiroq tushunib olish uchun va albatta bitta o'sha tekstdan
bir nechta yangi so'zlarni ham o'rganib olasiz shu yil bilan birga. Bo'lmasa buni o'chirib tashlayman. O'chiramiz hammasini. Endi masalaga algoritm qo'yishga harakat qilamiz. Hop, masalani o'zini bu yangi so'zlarga tegmaymiz. Buni faylni ham tashlab qo'yaman Telegram kanalimizga va o'zini shunaqa qirqib olaman. Bo'ldi. Yangi page, yangi sahifa ochaman. Bu yerga tashlaymiz. Mana. Endi ikon turibdi. Hop. Endi bosqichma bosqich algoritmini yozib ketaman. Birinchi o'rinda. Demak, u masalan bu home bo'lsin. Bu office. Office, ya'ni uydan ofisga qatnaydi. Ya'ni jami borishi va qaytishi qarasak, tezlik bor bizda v barobar 60 km taqsim soat. Endi jami tak mana bu 9 pm da kelib 6 pm da boryapti va t barobar 3 soat harakatlangan. 3 soat harakatlangan. Ya'ni borgan, kelgan bo'ldi. Bunaqa keyin bunaqa. Jami 3 soat ketgan. Hop, s to'liq masofamiz s barobar v ko'paytiramiz t bo'ladi. Va bundan 60 km taqsim soat ko'paytiramiz 3 soat bo'lsa, soat bilan soat qisqarib 180 km jami borib kelishga shuncha masofa ekan. Demak, biz bundan xulosa qilishimiz mumkin. Nima xulosa qilaman? Mana bu home bo'lsa, mana bu office bo'lsa, office ishlaydigan. Endi borish kelish 180 bo'lsa, home dan office gacha bo'lgan masofa home dan 90 km bo'lar ekan, chunki borib keladi, 90 boradi, 90 keladi. Endi masalani keyingi bosqichiga, keyingi qismiga o'tsak, masala shartida bir kuni Alisher uyini odatdagi vaqtda tark etgan va xuddi shu payti at the same time o'sha vaqt xotini ham started walking back home, uyga piyoda qaytishni boshlabdi. Va Alisher xotinini mindirib olgan va uyga 30 daqiqa ertaroq kelgan ekan, chunki xotini ham yuryapti, baribir yurgandan keyin vaqt kamroq ketadi, chunki to'g'ri borib ish joyidan olib kelgani yo'q uni. Xotini ham qanchadan masofa yurib qo'ygan uni, shuning uchun vaqtdan yutyapti. Endi Alisher jami borib kelishiga har kuni t barobar 3 soat sarflagan. Endi u t2 barobar 3 soatdan yarim soat ayirsak 2,5 soat sarflayapti. 2,5 soat sarflayapti u, chunki 30 minut ertaroq kelgan ekan. Xo'p, 2,5 soat vaqt sarflagan bo'lsa, u jami qancha masofa yurgan? O'sha vaqtda s barobar o'sha tezlik va t2 bilan yuryapti. Tezligi 60 km taqsim soat ko'paytiraman 2,5 soat. Hop. Ketdi. Bu qancha bo'ladi? 5×6=30, 150 km deylik. 150 km yurdi. Endi bordi va keldi. Bordi va keldi. Va borish va kelish uchun 150 ni 2 ga bo'laman. Barobar 75 km. Ya'ni bu yerda nima bo'lyapti? U boshda masalan 90 borib 90 kelgan bo'lsa, endi to'g'ri 75 boryapti, 75 qaytib kelyapti. Mana bu yerda 150 km bo'lgani uchun. Endi bu yerda nima bo'lyapti? Jami 150 km harakatlangan, oldin 190 bo'lgan bo'lsa. Endi shu yerda boshida masalan borish uchun 90, qaytish uchun 90 sarflagan bo'lsa, endi razlinsani topaman. 90 km dan 75 km ayirib qo'yaman.
barobar 15 kilometr. Bu nima bo'ladi? Bu xotini bosib o'tgan masofa bo'lib qoladi. Ya'ni mana bu ikkita masofani razmitasi bu xotini bosib o'tgan masofa bo'lib qoladi. Endi u jami qancha vaqt sarflagan borib kelish uchun? 2.5 soat. Bu degani 1.25 borgan, 1.25 kelgan degan. Masofa. Xotini bosib o'tgan masofa wife deb qo'yik. S wife. Wife degan xotin degan. Barobar 15 kilometr. Endi Alisher 2.5 soat sarflagan bo'lsa, 1.5 soat borgan, 1.5 soat kelgan. 1.5 soat o'zi chiqayotgan payti, xotini ham chiqqan. Demak, xotini ham 1.5 deb 1.25 soat, ya'ni 2.5 taqsim 2 ni bosib o'tgan. 2.5 soat taqsim 2, ya'ni 1.25 soat yurgan xotini ham borgunga qadar. Chunki ikkalasi bir paytda chiqyapti. Endi bu yerdan wife xotinining tezligini topsak nima bo'ladi? V barobar s taqsim t bo'ladi. Bunda 15 ta bo'laman 1.25 ga barobar 12 km taqsim soat bo'lar ekan. Demak, Alisherning xotini 12 km taqsim soat tezlik bilan o'sha paytda Alisher chiqqan paytda yurgan va shuning evaziga ular 30 minut ertaroq kelgan ekan uyiga. Albatta, tushunarli bo'ldi deb o'ylayman. Masala unchalik ham qiyin emas, oson edi. Albatta, biror bir yangi narsa yoki yangi so'z o'rgangan bo'lsangiz, ushbu videomizga like va kommentariya bosasiz degan umiddamiz. YouTube'ning algoritmlariga binoan qancha ko'p comment va like to'plasa, shunchalik ko'p ustozlarning e'tiboriga bizning darslarimiz tushar ekan. Qanaqa savollar bo'lsa, albatta kommentariyada qoldirishingiz mumkin. Barcha savollarga javob berishga harakat qilaman. Shu bilan darsimiz tugadi. E'tiboringiz uchun rahmat.